Yusil uyali aloqa operatori xarajatlarni to'liq nazorat qilish va foydalanilmagan trafikni keyingi oyga o'tkazish imkoniyatini beruvchi yangi soft tariflarni joriy etdi. Ushbu tarif shunchaki hamisha arzonroq shiori ostida ishlaydi. Ya'ni shunchaki foydalanishda soddalikka asoslanish, hamisha abonentlar bilan doim muloqotda bo'lish hamda arzonroq, arzon narxlarda ko'proq internet va daqiqalar taqdim etishni anglatadi. Bularning barchasi mijozlarga yanada qulaylik yaratish maqsadida amalga oshirilmoqda. Сегодня в Узбекистане активно развивается отрасль связи. Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi tomonidan mobil aloqa operatorlarining samarali faoliyat yuritishi uchun keng imkoniyatlar yaratilmoqda. Yangi tarif liniyasini abonentlarimizning xohish istagidan kelib chiqib, qulaylik yaratish maqsadida tayyorlaganmiz. Bu tarif rejasi avvalgisiga qaraganda ancha qulay. Ayni vaqt bizda uning 3 turi mavjud. Kirish tariflari, modemlar va qurilmalar uchun tarif hamda smartfonlar uchun asosiy soft tarifi. Biz mijozlarimizni erkin bo'lishini Shu sababli mazkur tarif juda oddiy va tushunarli qilib ishlab chiqildi. Abonentlarda uchraydigan holatlarni ko'rib chiqsak, doimgidek ular tarif rejasiga ulanadi va unga kiritilgan trafiklarga ega bo'ladi. Oyning oxirigacha ushbu tarif rejasi bo'yicha berilgan megabayt, daqiqa hamda SMS'larni tugatmagan bo'lishi mumkin. Yangi oy boshida esa qoldiqlar kuyib ketadi. Kimga ham yoqar edi bu holat. Endilikda bu masalaga ham yechim topildi. Ortib qolgan megabayt, daqiqa SMS'larni keyingi davrga o'tkazish mumkin. Buning uchun abonent o'z vaqtida to'lovini amalga oshirsa kifoya. Albatta, bu hammasi emas. Yusil bu tarif bilan xarajatlarni to'liq nazorat qilish uchun smart yondashuvni taqdim etadi. Soft tariflarda internet trafikining muddati o'tgach, tarif va paketlar bo'yicha abonentda avtomatik tarifikatsiyasi boshlanmaydi. Tarifda gigabayt tugasa, abonent taklif qilingan 3ta yechimdan birini, qo'shimcha internet paketga ulanish, restart xizmatidan foydalanish, limitga qo'shimcha tarifikatsiyani ulashni tanlashi mumkin. 40 000 so'mdan boshlanadigan soft tariflarda qo'ng'iroqlar chegaralanmagan. Bundan tashqari internet trafik, daqiqalar va SMS uchun limitga qo'shimcha trafikatsiyaning narxi arzon. Tarif rejasi qulay notifikatsiya bilan to'ldirilgan.